Giyohvand moddalarni yetishtirish u bilan bog'liq oldi sotdi munosabatlarga kirishish, vositachilik qilish qonun bilan taqiqlangan. Bu ishga qo'l urganlarga jazo ham muqarrar. Buni bilsalarda hech ikkilanmay turli yo'llar bilan og'ufurushlikka aralashayotgan kimsalar hamon uchramoqda. Navoiy viloyatidan tayyorlangan navbatdagi lavhamizda giyohvand moddalarni kunga boqar bilan berkitmoqchi bo'lgan shaxs haqida so'z boradi. Kungaboqar yetishtirish yuqori daromad manbai ekanligini bugun ishbilarmon dehqonlar yaxshi bilishadi. Yog'moy ishlab chiqarishda asosiy xomashyolardan biri bo'lgani bois, jahon bozorida bu mahsulotning narxi tobora oshib bormoqda. Ammo 20 gektar maydonda kungaboqar yetishtirayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari sifatli hosil yetishtirib, eksport qilish hech bo'lmaganda ichki bozorda sotib halol daromad qilish o'rniga qing'ir yo'ldan foydalanishni afzal bildi. U kungaboqar ekilgan maydonda giyohvand modda yetishtirib, katta foyda olishni ko'zladi. Agronom ko'ryapti. Tomirdan tomirni ko'paraylik, mana bir tufi. Kannabis ismi yo'qsa. Kungaboqar poyalari orasida yetishtirilayotgan jami 53 tub yashil rangli o'tkir hidli giyohvand moddalarga o'xshash o'simliklar tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi va tekshiruvga yuborildi. Tekshiruv bu modda giyohvand kanabis o'simligi ekanligini tasdiqladi hamda zahri qotilni o'stirayotgan asli Navoiy shahrida yashovchi gumonlanuvchiga nisbatan jinoyat kodeksining 270-moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi.